Akalar, bu ikkinchi partiyasi, ko'rishinglar mumkin. Bu yerda soni 7 dona mana oqqa chiqar, moqqa chiqar deganlarida ko'rishinglar mumkin. Yaxshi variantlarni. Bularni ham shishak akalar, bular mana bo'yi sal pastroq hozir. 85-90 plyusga beradi. Narx nechi puldan, tog'a? Beraver, oltidan beraver. Oltidan bir joy bo'lsa ketaveradi. Yettitasi. Доставка ni qayergacha? Kelishilsa, O'zbekiston bo'ylab доставка mumkin. Bemalol aloqa chiqaverasizlar akalar, nomerlar qoldiramiz, xudo xohlasa. Bu yoqda ham bor mana akalar, to'rt dona. Mana menman deganlardan uchinchi partiyasi akalar, ko'rishinglar mumkin. Yaxshi variantlarni tavsiya qilishda davom etamiz akalar. Bular nechi puldan, tog'a? Bular to'qqizdan. To'qqizdan. To'y. To'qqizdan kam bor. Tishlari qanaqa? Ikkitadan. Tishlari ikkitadan, shishak. Kompaniya u. Bo'lma aka, bu Ahror Beguz Namangan qo'ylari kanalidan. Ahror Beguz Instagramda Namangan qo'ylari kanalidan chiqadi. Agar aloqa chiqaverasizlar, bemalol 24 ga aloqa. Telefon nomerlar, tog'a? 93lik. 93lik. 676 61 78. 676 61 78. Tog'amizga aloqa chiqaverasizlar ekanlar, xudo xohlasa доставка larni ham berildi. Yaxshi berildi, berishga harakat qilamiz.